Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Va nihoyat 7 metrga 3,5 metrlik baland polning ramini, обшивка sini bitirdik. 7 iyul 2025 yil Sharpoy stanokini Gurlan Moltopqa. Sherzod akamiz bilan o'g'illari akfachi. Sherzod akanchi ko'ndagidek bo'ldimi? Yaxshi kunlar bersin. 3 o'nga 2. Rahmat, aka. 2.25 lik high-tech topchan va ana shu baland polli spasining обшивка larini qilib berdik. Telefon nomerlarimiz 99 084 97 98. Tanlovda adashmanglar. Kimga ana shunday spa topchanlar eng sifatli va eng birinchi qo'ldan ishlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa. Sifatini, chiroyini e'tibor berasizlar. High-tech variantda bo'ladi bu. Laklarimiz ham eng zo'r lak, бесцветный qildik buni, заказной. Har xil расцветка da, har xil цвет larda ishlab beraveramiz.